Biz mana yem tayyorlash jarayoniga keldik. Akamiz bilan yem tayyorlaymiz. Aka, hozir biz 50 ta buqaga yem tayyorlaymiz. 60 ta buqa yem tayyorlaymiz. Aka, yem tayyorlash jarayonini ko'rsatib bering-da. Akalar, sizlar like, podpiskani bosib, fikrlaringizni bildirib qoldiringlar. Akalar, yana bizda bitta gap. Bilmaganga tavsiya, bilganga eslatma. Akalar, hammamiz omadimiz bersin. Aka, yem tayyorlashni nima qilamiz? Mana kunjaralarimiz 35 kilolik qopda, 35 kilo. 35 kilo qopda, hop. 35 kilo kunjaramiz. Ha. Necha qop solamiz kunjaradan, aka? 2 qop kunjara solamiz. 2 qop kunjara. Ha, 70 kilo bo'ladi. 70 kilo bo'ladi, hop. Ha. 70 kilo kunjara solamiz. Aha. Kunjarani solgandan keyin buni yoyib olamiz. Kunjarani, hop. Hamdoq yoyamiz. Aha. Mana yoyib turib, Evet. bunga endi tuz qo'shamiz. Tuz qo'shib. Tuz nima uchun qo'shasiz tuzni, aka? Tuzni tarkibida 3 xil to'rxil narsalar bor. Bu yo'q narsada tuzni yegandan keyin mollar chanqashi ko'proq, suv ichish ko'proq bo'ladi. Va mollar qorin chiqishi ham yaxshi bo'ladi. Ishtag'alari ochilib, masalan, silosimizda, achigan silosimizda zaharli aniqalar bo'lishi mumkin. O'shalarni tarkibida yo'q qilib yuboradi. Masalan, ishtag'alarini bo'g'maydi. Ha, aka. Ishtag'alarini bo'g'masdan ish qiladi. Mana 70 kilo kunjaramizga 3 pachka tuz qo'shamiz. 3 pachka tuz, 1 kilodan tuz, ha? 800 grammdan tuzlarimiz. 800 grammdan tuzimiz. Aka, endi sizdan yana so'rash, bu mol boqadigan akalarimizga quruq berish tavsiya qilasizmi yo atala berish tavsiya qilasizmi, aka? Men atala berish tavsiya qila olmayman. Nimaga desanglar, atala bir kun yaxshi pishishi mumkin. Bir kun. Ha. Bir kun yaxshi pishishi mumkin. Aha. Bir kun yaxshi pishira olmay qoladi, ishdan shoshilib. Endi hammamizda har xil odam vaziyat bo'ladi, ishimiz bo'ladi. Masalan, 100 ta, 200 ta mol boqadiganlarga umuman tasmin bermayman. Nimaga? O'zi qilmaydi. Biroq anaqa ishchilar qiladi. Bir kun yaxshi pishirishi mumkin, bir kun zo'r pishirmasligi mumkin. Shunga yem, asosan yemda ish. Bozorlarda ham, qassoblar ham buni aniqlab oladi. Demak, bo'qangizni shuna ajratib oladi. Mana endi bundan qancha qo'shamiz endi? Mana endi bug'doyimizdan qo'shamiz. Bug'doylarimizdan chiqazib qo'yilgan drobelkadan aslida chiqazib bundoq qo'shamiz hammasini. Bundoq qo'shib qo'yamiz. Qo'shib bo'lgandan keyin hozir siz qarangda. Arpa qo'shamiz endi. Arpa, endi bunda arpa qo'shamiz. Ha, arpa qo'shamiz. Arpani sababi mana bu kunjaramizda molli pochkalariga, narsalarga ziyon keladi kunjaramiz. Ha, og'ir botadi demoqchisiz. Og'ir botadi, ha. Mana bu arpamiz ichida masalan yog'li bo'lib ketyapti mol, yog'limi o'g'li deydi-ku, umuman yog'siz bo'lib, sifatli bo'lib, go'shtlarimiz chiroyli chiqadi. Qassoblar ham, shashipazda ham olsa baraka topadi, to'g'rimi? Ha, hamma baraka topadigan yem tayyorlaymiz. Sirtsiz bo'ladi, o'zi mana halisirin deb, nima bo'lganda odamning yoqqa ehtiyoj kamayib ketib qoldi. Kamayib ketyapti, ha. Shuning uchun odamlarga tavsiya beramiz, boquvchilarga ham, hammaga ana shunaqa yemlarni berishni tavsiya qilamiz. Arpa asosan endi yoz keldi, arpani berish kerak, mollarga, kunjaraga arpani ko'proq qo'shib berish kerak asosan. Issiqlash, men eshitganman, arpa qo'shsangiz issiqlamaydi. Ham kamayadi, ha? Ha, buqalar xiyol issiq bo'ladi buqa masalan. Masalan, qo'ylar qo'chqorga qaraganda erkagi sal issiqroq bo'ladi. Buqalar ham erkagi molga qaraganda sal issig'i ko'p. Ana qiladigan bo'ladi. Endi o'zi bu yemimizni endi aralashtiramizmi o'zini? Buni borki shunday qilamiz mana. Shunday og'diramiz. Shunday qilib og'dirib qo'yamiz. Og'dirib ko'rdik, ha? Endi jichcha kunjarasi yana ko'p. Kunjara sal ko'proq. Kunjarangizni ko'p qo'shdingiz demoqchisiz. Ha, sal kunjarangiz ko'payib ketdi. Yana mamnunlar aralashmasidan drobelka chiqqanda yana qo'shamiz. Mana tayyorlab yana qo'shib hammasidan qo'shib mollarga aniqlamiz, tayyorlaymiz. Aka, endi hop buni siz mollarga tayyorlab o'zi vaqt ko'p olmaymiz. Aka, o'zi buni mashinaning o'zini aralashtiring-da. Aralashtirib
Mana. Har bitta molga Mana. Ko'rdinglar mana. Kamroq bo'ldi kunjarasi. Hammasi anaqa bo'ldi mana. Mana tayyor holatga keldi. qarang, bu qanaqa idishda berasiz aka? O'shani bir ko'rsatib o'ting-da, molni gavda bo'lishi ham bor. Mana Qanaqa shu idishda beramiz? idish emas. Bu idish. Idish mana shu. Qancha tushadi ichiga buni? Eng ko'pi 1 kilo 800 gram, 1 kilo 700 gram, 1 kilo 600 gram. Hop 500 kiloli 3 vazn buqamizga qancha beramiz mana shuni? O'lib bir ko'rsatib bering-da. Buni mana shunaqa qilib beramizki, mana. Bitta tashlaymiz. Hop 500 kiloli buqamizga hop bitta tashlaymiz. Smetan bo'lsa, Aha. ikkita beramiz. Ikkita beramiz. Ha, smetan bo'qalarga. Ha, ikkita beramiz. Hop. Ha, o'zimizni qirg'iz bo'qalarga Aha. bitta yangi kelganda bir hafta mana qilib beramiz. Bittadan beramiz, ha? Ha, bir hafta beramiz bunda bittadan. Aha. Na bir haftaga 1,5 qilib beramiz. 1,5 bo'ladi qirg'iz bo'qa. Bu ikkitani ko'tara olmaydi o'zimiz qirg'iz bo'qalar. Aka, buni ko'rib oldik. Endi biz davomini silos berish jarayoni, silosga nima qo'shishni ko'rsatib o'tamiz. Aka, go'sht markazi bo'qilayotgan buqalar, aka, go'sht markazi doim kuzatuvchi xizmatda. Yaxshi.